Keldingizmi? Keldim. Rahmat. Oila qurganimizga Bir oy bo'ldi. judayam baxtlimiz. Turkiya qilamiz. To'yimiz bo'lganiga bir yil bo'ldi. Uyga kech keladi. Shundoq, Ha. yaxshi o'tiribsanmi? Qani, nima oldim? Nimaga keldingiz? Ko'nglim ayniyapti sizni ko'rsam. Voy, kekma, qo'ling kuyadi hozir. To'yimiz bo'lganiga 3 yil bo'ldi. Sani hali adang kelsa bog'chaga berib qutulmassanmi? Qayerda yuribdi ekan bu kishi ham? Voy, endi har yili tug'amanmi? Voy, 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 nimalarni orzu qildim a? Voy, Zebiniso shoira bo'lmoqchi edim. Oila qurganimizga 5 yil bo'ldi. To'rtta farzandimiz bor. Mana beshinchisini kutyapmiz. Voy, aytishga uyalaman. Oila qurganimizga 30 yil bo'ldi. Yana homilador ekanman.